Assalomu alaykum. Mana dehqonchilik qishlog'i maktab yoni kimto'da bor, kimto'da. Bu yer o'yin tabola kirsaqiya. To'g'risi mustamma bor, suv bor, mana o'yin tabola. Bu yer qassobxona. Bu Mamurjon do'day mana. Voy, girib ochib ko'rsatib beraman. Mana yeri issa yeri mana. Mana narxi hozir yozyapti, hozir aytib beraman hozir 45 ming, 40 ming, 43 ming, 45 ming bu ham 45 ming, 43 ming, bu ham o'rtasi qancha? O'rtasi 40 ming so'ziga qo'shib beryapti so'ziga. Uni 30 safar aytib o'tdim, soatiga 10 ming, 20 bor, har xil soati bor mana. Mana ati bor. Mashinaga atiga kirib o'taman, atiga uni ko'p o'zi chiqib turadi qog'ozi mana apparat, kompyuter, uni sakkiz qango'yi nomeri qani nomeri ko'rsatib beradi nomeri va mana nomeri Mamurjon nomeri kimnisini muammo kerak bo'lsa mana shu kelib telefon qilib aloqaga chiqing va qo'ng'iroq qiling. Va mana men kimisi kerak bo'lsa dehqonchilik soya mana shu giriyi bor, go'sht bor. Mana hozir aytib o'taman, yana bu ham 45 ming, 40 ming, 43 ming, mana 45 ming, mana 45 ming, bu ham 45 ming, uni o'rtasi 40 ming so'zi qo'shib berdi. Va mana 10 ming, 20 bor, ati soati bor, ati mashina atiga kirib o'tsa mashina ati bor. Bu apparat o'g'li, apparat. Mana ko'pi o'zi chiqibdi, o'zi apparat qog'ozini chiqibdi. Uni kompyuter o'g'li, uni qam o'g'li. Va omad sog' bo'ling.